Assalomu alaykum qizlajonlar. Sabi Muslimka kanalimga xush kelibsiz. Qizlajonlar, bugun men ajoyib sovg'a oldim uyimga. Bir yaxshi kompaniya o'zini narsalaridan uyimga tashlab ketgan ekan. Hozir ko'rsataman. Vau. Mana shunaqa narsalar bor ichida. Buni ichida nima bor? Cake off degan narsa. Ichida mana bunday gubkalari bor. Mana bunday ajoyib ko'rinishga ega. Juda ham menga yoqdi, juda ham yaxshi. Endi materiali demoqchiman. Endi sinab ko'ramiz buni. Gubkalari makiyajni o'chirishga yordam beruvchi shunaqa gubkalar. Men sizlarga ishlatib ko'rsataman. Makiyajni qilib bo'lgandan keyin o'chirib ko'raman. Bunisi esa Blendish Super Sponge firmasini Blendish Palette Ring, ya'ni blend qiladigan palitracha, kichkina uzukchali, mana bunaqa uzukchali bu yerga tonalnik kremlarni solib ishlatsa bo'ladi, juda ham yaxshi. Mana bunaqa ko'rinishi. Hozir sizlarga buni ishlatib ko'rsataman. Mana bunday ajoyib super sponge, anaqa beauty blenderi. Buni usti silikonli ekan, mana bu yeri silikonli va stendi bor, ya'ni qo'yadigan anaqa ajoyib tiyiga qo'yadigan shunaqa narsachasi bor. Mana yaqindan hozir ko'rsataman. Mana shunaqa ko'rinishi. Qani endi boshladik. Ha. Yana bitta narsasi qolib ketdi. Bu narsani va gubkani yuvuvchi sovunchasi bor. Mana shu sovunchasidan ham jo'natibdi. Qanaqa qilib bu sovuncha bilan yuvilishini ham ko'rsataman. Agar sizlarga yoqsa, shu sovuncha bilan bemalol shu produktlarni sotib olishingiz mumkin. Veb-saytini shu yerga yozib qo'yaman va diskauntlari bor, ya'ni skidkalari bor. Bemalol zakaz qilib olishingiz mumkin. Birinchi bo'lib men Pixi firmasini Glow Mist'dan sepaman. Bu makiyajdan oldin sepib, makiyajdan keyin ham sepib anaqa ishlatsa bo'ladi. Men hozir tonalnikdan oldin sepaman. Maybelline New York'ni BB kremini ishlataman. Hozir buni ichiga solib, bemalol kesichkaga yoyib-yoyib surtishni boshlaymiz. Judayam yaxshi va udobni ekan. Menga yoqdi. Akkuratni bo'ladi. Vizajistlarga shuni tavsiya qilaman. Mana ichiga suv soldim. Buni yaxshilab siqamiz. Ko'rasizmi razintani? Razintani ko'rasizmi? Ana endi konsiler qilamiz. Ko'zim tegiga. Umuman produktdan o'ziga tortib olmas ekan va chunki bu silikon va juda ham ravni yotqizibdi. Wow. I like it. Really really I like it. This is amazing. Mashallah. I so like it.
judayam yoqdi menga. Bunaqa sponj hali ko'rmaganman. Menga judayam yoqdi. Revlon kompaniyasini pudrasidan surtamiz. Endi Too Faced firmasini har galgi tekmanda bronzeri shu bronzeridan surtaman. Yana qilarmi? Kichroq, kichikroq qilish uchun harakat qilaman, chunki yanoqlarim juda ham katta. O'zim oson bo'lishimga qaramasdan yanoqlar katta. Mani yanoqlarim katta. Shuni hisobiga men ekranda katta ko'rinaman, lekin men umuman semiz emasman, xullas. Uspokoitesiz, haytiri. Peshonalarni azgina surtamiz va burun atrofini. Trendy Tap firmasini rumyanasidan azgina surtamiz. Oshirinmay. Highlighterdan surtamiz. Ana endi Revlon kompaniyasini, men yaxshi ko'rgan, eng yaxshi ko'rgan pomadasini ishlataman. Chunki bu pomada ham yuz ham labga juda ham yaxshi yumshatib beradi, ham mattivoy qilib turadi. Mana qizlarjonlar, makiyajim o'z nihoyasiga yetdi. Super Sponge kompaniyasiga a'zo bo'linglar. supersponge.com deb nomlangan. Xullas, agar sizlarga effekt yoqqan bo'lsa, like bosinglar. Endi bo'lsa, makiyajni yuvishga ketamiz. Qizlarjonlar, endi makiyajni o'chirish payti keldi. Men hozir boyagi sponjlarni suvga solaman va suvga solib, bo'ktirib olib, keyin makiyajni o'chirib ko'raman. Yaxshilab qaranglar. Juda ham yumshoq ekan. O'chiribdi. Kipriklarim. Tak, o'zi shunday o'chirmaydi deb o'ylagandim, yo'q. Dastachishni o'yin o'chiribdi. Konkretno o'chiribdi. Mana. Yoqdi menga endi bu tomoni bilan. Qanchalik toza qilibdi ko'ramiz. Mana. Ko'rasizmi mana? Ba'zi joylarda qolib ketganlarini aytmasa, mana bunisi bilan qilamiz. Mana vashi qolmadi. Xullas, mana pati yulingan tovuqqa o'xshab oldik. Lekin makiyajni zo'r o'chirar ekan, menga yoqdi. Menga yoqdi, konkretni yoqdi. Endi bu tomonni ham olib tashlaylik, endi bunaqa turish yaxshi emas.